Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Toshkent, Moskva, Sheremetyevo aeroportiga reyslar jadvali chiqdi. Faqat Rossiya fuqarosi va jitsiyasi borlar uchun O'zbekistondan Rossiyaga, Moskvaga keladiganlar diqqatiga. Ro'yxatlarimiz kuzatib boringlar. Qolgan jadvallar bilan tanishtirib chiqamiz. Ko'rasizlar, Rossiya fuqaroligi bor va jitsiyasi borlar uchun Toshkent, Moskva reyslar ekranlarda ko'rib turgan telefon raqamlariga bog'lanasizlar. Mana 1 martdan to 20 martga qadar 3 million 900 000 so'm o'zbek puli. Soat 4:35 uchar ekan Toshkent vaqti bilan Moskva Sheremetyevo aeroportiga kelib qo'nadi. Mart oyiga chiqqan jadval. Mo'min akani Telegram kanallaridan biletlardan narxini ko'rib olishinglar mumkin. Toshkent, Moskva, Sheremetyevo ekranlarda ko'rib turgan telefon raqamlariga bog'lanasizlar. Faqat Rossiya fuqarosi va jitsiyasi borlar uchun COVID testi bo'lishi shart. O'zingizlar topshirasizlar kelishga bir xil narxda 20 martga qadar 1 martdan 3 million 900 000 so'm O'zbekiston valyutasiga. Endi Rossiyadan ketish jadvallarini sizlarga namoyish etamiz. Hozir mana keladiganlarga bagajimiz 23 kilo plus 5 kilo ruchka, 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka ekan. Ko'ringlar. Toshkent, Moskva. 3 million 900 000 so'm o'zbek puliga. 1 martdan 20 martga qadar O'zbekiston havo yo'llari. Ural Avia kompaniyalari tomonidan qo'yilgan reyslar, ko'ringlar. Kimdan-kim kelmoqchi bo'lsa, vitnajitilsvasi Rossiya fuqaroligi bo'lsa, 20 martga qadar bo'lgan jadval chiptalar narxi bemalol uchib kelishlar mumkin. Endi mana hozir Rossiyadan O'zbekistonga qo'yilgan reyslarni tanishtiramiz. Moskvadan Madridga qarshi 23 fevral 17900 23:00 uchadi. Moskvadan Madridga Urganch 22 fevral 22900. Moskvadan Madridga Toshkent 25 fevral 18900 23:00 uchadi. Moskva Zhukovskiy Toshkent 24 fevral mana bitta reys 19900 bagaj 23 kilo plus 5 kilo Ural Avia kompaniyasi. Uralskiy avia kompaniya bu. O'zbekiston havo yo'llari emas. Bagaj 23 kilo plus 5 kilo ruchnoy. Test o'zingizlar topshirasizlar. Так, Vodiyga Moskvadan Madridga Namangan 19 fevral 21400 24 fevral 17900 26 fevral 18900 Moskvadan Madridga Fergona 21 fevral 17900 28 fevral 19900 Moskvadan Madridga Samarqand 20 fevral 25900 27 fevral 21400 Qarshiga bor mana Moskvadan Madridga 17900 Moskvadan Madridga Urganch 22900 Moskvadan Madridga Toshkent 18900 25 fevral Moskva Toshkent Zhukovskiy 24 fevral 19900 rubl. Так, Moskvadan Madridga O'sh mana O'shga so'raganlar. 18 fevraldan 5 martga qadar jadval qo'yilgan 14700 dan boshlanish narxi 14300 13000 13000 eng arzoni 13000 mana 16900 14700 har xil narxlarda ko'ringlar mana. 18 fevraldan 5 martga bagaj 23 kilo plus 5 kilo ruchnoy. Testdan o'zingizlar o'tasizlar. Ma'lumotlar uchun ekranlarda ko'rib turgan telefon raqamlariga bog'lanasizlar. Ko'rib turibsizlar telefon raqamlarni. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. Momijon akani qo'yayotgan jadvallar, avia chiptalar narxlari ekranlarda ko'rib turgan telefonlarga telefon qilib, Telegram, WhatsAppdan bog'lanishingiz mumkin. Onlayn tarzda chiptalarni sotib olishingiz mumkin. 23 kilo plus 5 kilo bagaj. Uralskiy avialiniya, Rossiyskiy kompaniya, hamma reyslar O'zbekiston havo yo'llari emas. Xayrli parvoz.